Xullas, mana ham ko'yligimni dazmon olib bergin. Choyxonam bor edi. Biron choyxonalarni yaxshi ko'rasiz? Choyxonaga ham bormaganimga bir oy bo'ldi. Endi shuni ham gapirmagin. Bir oyda bir marta bo'lsa ham yayrab kelasman axir. Aman, bir oyda bitta joyga ham bormayman. Bor? Kim san yo'ring to'sayapti? Shu ahvolda boramanmi? Birorta durustroq o'ynagim ham yo'q. Boshlandi. Yana shu mavzumi? Ha, yana shu mavzu. O'zingiz mani ishlatdingiz. A, ishlashingizga qo'yib bersam bir durustroq pul ham topib kelmaysiz. Ayting, ha? Ayting, men nima qilay? Sabr qil. Sabr tegi sariq oltin deyishgan. Sabr, sabr deb o'tib ketar ekanman de endi. Gunnoz, niyatingni yaxshi qilgin. Eringni haqqiga duo qilgin, shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'pti. Ko'yniga izob bering, dazmol qilib beraman. Sizga gapirgani foydasi yo'q. Ana endi o'zing kelding. Ba. Kelsan yaxshi keldingmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz opa? Charchamayapsizmi? Pochcham, jiyanlarim yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Jiyaning maktabga ketdi. Pochcham ham yaxshi yuribdilar. O'zingda nima gaplar? Mutaxassisligim bo'yicha ish masalasida suhbatga borgandim. Bilasiz-ku, qachondan beri ish qidiraman. Shunga oyim qaytishingda opangdan xabar olib kelgan degandilar. Shunga kirgandim. Juda yaxshi qilsan-de. Ish masalasi nima bo'ldi? Hali noma'lum. Hozir hammada shu muammo. Manam ishsiz o'tiribman. Pochchani ham ishlari yaxshi emas. Nega? Pochcham ishlari yaxshi-ku. Qo'y shu pochchani ishlarini. Nomuli supras quruq. Qachon qarama pullari yo'q. Hamayda, yaxshi bo'lib ketar opa. Ha, senam. Yetganing kelsin. Sen ham omadingni bersan. Endi sen o'tirib tur, men choy olib kelaman. Xo'p. Alo, ishdaman? Alo. Qalaysan, dugonajon? Zaynabsanmisan? Ha, men. Nima tanimadingmi? Tanimabman. Boy bo'lar ekansan. Ha, endi men boy bo'lmasam kim boy bo'ladi? Ilohim, ilohim. Qalaysan? O'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Bugun xorijdan uchib keldim. Voy, zo'r-ku. Chet el havolari qanaqa ekan? Juda zo'r, dugonajon. Shunga kelgani munosabati bilan bugun bir ko'rishmaymizmi? Jondirdim-u. Bugun hech ham ilojim yo'qdi. Seni juda ham sog'ingandim. Kecha ham bir mehmon qilardim. Hozirgina xo'jayinim ishdan keldilar. Uni ustiga ovqatdan boshlab qo'ygandim. Yaxshisi sen bilan kela qo, bir pela choy ustida suhbatlashib o'tirardik. Mayli yo. Eringni jahli chiqmaydimi? Ha, yo'q, nimaga jahllari chiqsin? Kelur, uydaman. Bo'lmasa menga uy manzilingni tashlab yubor. Bir soatlarda uyingga o'taman. Ha, xo'p. Hozir yo'natvaraman senga. Xo'p, unda ko'rishguncha. Mayli, xo'p. Ol choy ichdik onajon. Rahmat. Uyi yaxshi, shinamgina ekan. Ha, mana shu shinamgina uyi bekasi bo'lib o'tiribman.
Mavuyda otursamçı, portlap gitama. Manam boşta şuna kıydım. Keyin sekin konikip giderken sen. Yo, ma hiç kanakasıge konikip gitamayma. Senam hali yoşsan, dünya koradigan vaktin. Uyda evirsip oturaverasan mı? Uyda oturmayanım akıli. Hazır işem yodi. Kim etti iş yodi? İş bor, manam yende iş bor. Yok e, rastan mı? Albatta. Sen işli, man da sen iş boladı. Ne mi şeken ozu? Mana xorijda yaqin dugonam tikuvchilik sexi bor. Hozir o'sha sexini kengaytirgan. Unga ishchilar juda zarur. Men bu yerdan dugonamga qizlarni ishga jo'nataman. Men jo'natgan qizlarimga dugonam har bir qiz uchun momaygina dollarda pul to'laydi. Agar sanam xolasang, sanam menga topib bergan qizlaring uchun dugonamga aytaman, senga ham dollarda pul to'laydi. Rostanmi? Zo'r ekan-ku? Albatta zo'r. Yo joydan pulni o'zi oqib kelaveradi senga dugonajon. Ey, menga qara. Sinimam ish qidirib yurgandi. Balki uni ham shatga jo'natarmiz. Bo'ladi, albatta bo'ladi. Agar singlingning dugonalari bo'lsa, qo'ni-qo'shnilar ichida bo'lsa, ularni ham topsang bo'ladi. Dugonamga juda ko'p ishchilar kerak. Xo'p, bo'lmasa men bugunoq ishga kirishaman. Juda yaxshi. Agar qizlarni ko'ndirsang, meni raqamimni ularga ber. Qolgan ishlarni o'zim hal qilaman. Har bir topgan qizingning pulini ham mendan xolasan. Yaxshi, kelishdik bo'lmasam. Bo'lmasa, yangi ishni qachon yuvamiz? Sen qachon desang o'shanda. Men tayyorman. Mana bu boshqa gap. Qani ilohami, tinchlik, omonlik. Tam sıhhatlik, hemiş hatırcağını bulsun. Amin. Allah'a ekber. Vay kızım, yakışı mısın? Tinç mısın? Bir oda köyüm. Ne bir eginem, yakışı mı? Yakışı mısın, Rahmat? Uzuz yakışı mısın oya? Yakışı mı, Rahmat kızım? Vay, şu da vakti de geldiğinde. Bugün senin öz kolları bile hanım pişir etkendi. İyi, hanımı koyatırın oya. Ben senin geçe zor iş taptım. Vay, kanaka işirken kızım? Dugonam bor edi-ku, Zaynab. Esingizdami? Ha. Esimda. Ana kollejda birga o'qigan dugonaymi? Ha, o'sha Zaynab. Uni xorijda tanishi bor ekan. Tanishini tikuv sexlari bor ekan. Shunga qizli kerak ekan. Axir sening ham dizaynerlikka o'qiydi. Xorijlarda ishlasa yaxshi pul toparmi dediyman-de. Bilmasam qizim, hayronman. Ish qilib dugonayni u yoqdagi tanishi ishonchli odammi? Ha endi, dugonam mana aldamasa kerak. Mayli, seningni o'zidan ham bir og'iz so'raymiz-da endi. Nima derkin-a? Ha, mayli. So'rab ko'ring. O'zi ham ish qidirib yuribdi, yo'qmasa kerak. Agar ish qidirib yurgan dugonalari bo'lsa yetsin, ularni ham ishga joylab qo'yamiz. Voy, qizim ey, rahmat qizim. Qani, ilon umringdan baraka topki, ishlaring rivojini bersin, amin. Alloh akbar. Vay kızım ey, uzun örgüle ey. Şaka kip dur da kızım. Alo? Zaynab? Ha, bizden keke gelmedi. Bunu hazır çıkamam. Gulnoza. Voy, Zaynab, o'tir mashinaga. Voy, voy. Dugonajon, mashinang zo'ru? Rahmat. Hali senda manikidan ham zo'r mashina bo'ladi. Aytganing kelsin. Kecha senga singlim qo'ng'iroq qildimi? Unga qo'shilib ikkita dugonasi ham birga bormoqchi ekan. Ha, uchta qiz qo'ng'iroq qildi. Singling bilan ham gaplashdim. Hozir ko'rishib, hujjatlarini qabul qilib oldim. Ha, yaxshi. Senga qoyil, bir kunda uchta qiz topding. Mana bu seni ulushing. Savobga ham pulli bo'lar ekanman deya dugonajon. Voy, bo'lmasam-chi, men senga yomon ish taklif qilarmidim? Rahmat senga dugonajon. Ayni pul kerak paytida yo'limdan chiqding. Arzisam, ketdikmi? Birinchi maoshingni yuvasam. Voy, albatta yuvaman. Qani, ketdik bo'lmasam. Hayda.
Assalomu alaykum. Charchab ketdim. Va alaykum assalom. Qatti yuribsan? Kelsam uyda hech kim yo'q. Hozir hammasini tushuntirib beraman. Nimani tushuntirasan? Tinchlikmi ish qilib? Tinchlik dadasi, tinchlik. Men o'zimga zo'r ish topdim. Ha nima ish ekan? Og'zing quloqingda? Do'konam Zaynab. Yaqinda xorijdan kelgandi. Shu bilan birga ishlayapmiz. Qaysi? Ha. Ano satin do'konimmi? Voy. Unaqa demay. Axir menga yaxshilik qilyapti-ku. Xo'sh. Nima ish qilsan do'koning bilan? Zaynab xorijdagi tanishiga ishchilik kerak ekan. Shunga men odamni topib beribman. Har bir topgan odamimga do'kona mumaygina pul to'lavapti. Mana bugun 3 ta qiz topib berganimga bir dunyo pul berdi. Mana u pulga ko'ylaklar ham sotib oldim. Oh, ahmoq xotin. Bilmagan joyinga qana qilib odam yuborasan? Voy, nimaga bilmas ekanman? Axir o'zim do'konam-ku. Ana singlimni ham xorijga jo'natibman. Ish qilib boshimizga balo bo'lmasa bo'ldi bu ish. Voy, yaxshi niyat qiling. Undan ko'ra yangi olgan kiyimlarimni ko'ring. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Oling choydanchi. Rahmat. Bormisiz qo'shni? Qachondan bir ko'rinmaysiz? Bir xabar olay deb o'zim chiqdim. Bilasiz-ku opajon, vaqt bu pul. Shunga men ham g'imirlab yuribman-da. Ishchi bor bo'lgani yaxshi. Mana qizim Nargiza ham qachondan bir ish qidiradi. Hali topa olmaydi. Topgan ishlarini birini oylik ekan bo'lsa, birini vaqti kechlik qilyapti. O'zi, qizingiz nima ish qidiryaptilar? Endi bilmasam, birorta tikuvchilik seximi yoki ayollar liboslari sotiladigan do'konmi? Shunaqa ish bo'lsa degandik. Voy. Tikuv sexi deysizmi? Unda qizingizga ishi bor. Rostdanmi? Nima ish ekan, qo'shni? Xorijda yaxshi bir ish bor. Siz aytgandek tikuv sexi. Hammasi ishonchli. O'zimni yaqin do'konam ishlaydi o'tdi. Agar xo'p desiz, qizingizni ham xorijga jo'natamiz. Atopkenga yarasha bir durustroq pul topsin-da. Bahonada sarpasiga ham ancha-muncha pul yig'ib keladi. Voy, yaxshi bo'lardi. Bo'lmasam, men chiqib dadas bilan bir maslahatlashay. Ha, maslahatlashib ko'ring. Men ham do'konamga aytaman. Uyoqda ham sanoqli qolgan ish joylari. Hali ish joyi bormi, yo'qmi? Men yana bir so'rab ko'raman. Xo'p, bo'lmasa sizdan javobini kutaman. Men chiqa qolay bo'lmasam, o'tirsangiz bo'lardi. Mayli, javobini bilgani yana chiqaman. Mayli, xo'p. Yaxshi o'tiringlar, xo'p. Qo'ygin shu telefoningni. Ovqatingni ichsang-chi. Voy, hozir dadasi Zaynab yozib qoldi. Shu Zaynabni sandan boshqa qiladigan ish yo'q ekan-da. Singlim do'konalari bilan yaxshi yetibapti. A shuni xabarini berayotgandi. Bu yoqda qo'shnimiz Dildora opani qizini ham xorijga jo'natibman. Shu ishinga hech mani ko'nglim chopmayapti-da. Dadasi, o'ychi o'yini o'ylaguncha tavakkalchi ishini bitiradi deshadi-ku. Hozir yana o'ylab o'tirursa, eski hammom eski toz bo'ladi. Sen faqat nolib o'tib ketar ekansan-da. Ha, yashashimiz shundoq ham yomon emas-ku. Ha, yomon emas. Bu yerda o'g'limiz katta bo'yapti. Xarajatlar ham kattalashadi. Ortiqcha pul hech kimga zarar qilmaydi, dadasi. Mayli. O'zing bilasan. Choydan qo'y. Kel qizim. O'tir. Ha, oyi. Tinchlikmi? Tez kelib ketsin deb chaqirtiribsiz.
Tinchlik kızım, tinchlik. Vay, bir oydan beri haber ham olmaysan ha? Vay Aycan, uzur. İşlerim biram ko'payib ketdi. Kızım, senin yaxshi yetib olganmikin? Ketganidan beri biror marta ham qo'ng'iroq qilmadi ya. Vay Aycanım, xavotir olmang. Gavhar yaxshi. Kechagina Zaynab qo'ng'iroq qilgandi. Gavhar ishga kirishib ketib, aloqaga chiqishga vaqt qolmabdi. Ay, Gavharni o'ylab kechalar ko'zimga uyqu kelmayapti. Kechasi bilan singlingni o'ylab chiqyapman qizim. O'ylamay Oyjon, yaqin kunlarda o'zi ham qo'ng'iroq qilib qoladi. Dugonalari bilan o'sha yerda ijaraga uy olib yashashayotgan ekan. Yaxshi joylashib olishgan. Siz o'ylavermang, hammasi joyida. Ish qilib yaxshi bo'lsin-da. Uni xorijga jo'natib, salgina shoshib qo'ymadikmi-kin, ha? Ha, yo'q, Oyjon. Xorijda har bir daqiqasiga pul to'lashadi. U yerda boshi qashlashga ham vaqt yo'q. Ha, mayli. İş qilib ishlayman deb o'zini oldirib qo'ymasa mayli. A singlim hali yosh. Yoshligida ishlab qolmasa qachon ishlaydi? To'g'ri aytasan qizim. Mayli ajon, men shoshib turaman. Hozir Zaynab bilan ko'rishim kerak. Shoshma qizim, ovqat yeb ketgin. Yo'q ajon, keyin yirman. Mayli, men ketdim, xayr. Mayli bola, siz kuzatib ovora bo'lmang. O'zim yetib olaman. Mayli bola, yaxshi qo'ygin. Xo'p. Qilib. Qizim tinch ovon yurgan bo'lsin-da. Alo? Zaynab? Xorma, dugonajon, xorma. Salomat bo'l. Qalaysan, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Nima yengilinglar endi? Bugun yana ikkita qizni hal qildim. Qoyil. Sama o'ylagandan ham uddaboro chiqding. Ha endi. Harakatda barakat deyishadi-ku. Men ham harakatdaman, degonajon. To'g'ri aytasan. Men seni ulushingni kartanga tashlab qo'yaman. O'sha kelishganimizchami? Ha. Har bir qiz uchun o'sha kelishganimizdagi haq olasan. Voy, rahmat, degonajon. Boringa shukr. Mayli, men shoshib turgandim. Xo'p, dugonajon, o'zingni ehtiyot qil. Assalomu alaykum, Dildora opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, rahmat. Qani, yuring ichkariga kiraylik. Yo'q, rahmat. Men bir ro'yga chiqqan edim. Nima gap bo'lsa? Tinchlikmi? Bu qizim ketganiga mana bir oydan ham oshdi. Undan xat-xabar ham yo'q, qo'ng'iroq ham qilmayapti. Shunga xavotirlanib sizdan so'rab chiqqan edim. Ha, yaqinda dugonam bilan gaplashgandim. Hammaligi yaxshi. Hammaligi ishga joylashgan. Siz hech ham xavotir olmang. Ha, nimaga unda biror marta ham qo'ng'iroq ham qilmaydi? Endi, opa, ish ko'p turdi. Bolamdan biram xavotirdamanki. Voy, siz xavotir olmang. Men o'z singlimni ham o'sha joyga jo'natganman. A yomon joy bo'lsa jo'natarmidim? Ish qilib tinch bo'lsa bo'ldi. Dadasidan ham gap eshituvri bo'lib ketdim. Sen jo'natding deb ko'zimni ochirmayaptilar. Yoshlar ishlab yurishibdi. A, ishlashsin, qo'ying. Shundoq ham bir yilga qolmay qaytib kelishadi. Mayli. Agarchi Sini sizga qo'ng'iroq qilib qolsa eting, qizim bizga qo'ng'iroq qilsin. Xo'p, xo'p. Aytaman, opa. Mayli, rahmat. Chiqinglar bo'lmasa. Xo'p, rahmat. Sizlar ham chiqinglar. Xo'p. Tinchlikmi? Kim keldi? Qo'shnimiz Dildora opa chiqibdilar. Nimaga chiqibdilar Dildora opa? Qizlaridan xavotir olayotgan ekanlar. Hali ham qo'ng'iroq qilmadi. Shunga mendan qizlarni hol ahvolini so'rab chiqibdilar. Ha, tushunarli. O'zi Sinindan darak bormi?
Zaynab'dan sonra geldim. Senin yakışı da battı. O yakışı doğradı. Ozu onenge bir mette bu sen kongrağı kıttı mı? Yok, iş koptu batıdık ona. Ulanı kongrağı kılışke vakti hem yok edin. Ya tobe. Adamı avukatlanışke vakti boladı. Okuluydugan vakti boladı. Şu payette kongrağı koysa boymuydu mu? Bilmadım dadası. Nima gedir uzun mu yem yüreğimi kış? G'ash bo'ladi de. Tanimagan bilmaydigan joyinga seningni ham qo'shib jo'natib yubording. Unaqa demang. Nimaga tanimas ekanman? Taniman. Ko'rdim taniganingni. Shu jo'natgan qizlaringdan hech qaysidan darak yo'q, bilasanmi? Men bugun Zaynab bilan gaplashaman. Ular bilan albatta bog'lab beradi. Shunaqa qil. Qizlarning ahvolidan xabar olgin. Xo'p dadasi. Men hozir. Ahmoq xotini. Telefon o'chiq ekan. Telefonni o'chirib qochib qolgan bo'lmasin tag'in. Unaqa demang. O'zim ham ko'nglim xavotirga tushib qoldi. Nima qilib bo'lsa ham do'koningni top. Xo'p, bugun tinmasdan qo'ng'iroq qilaman. Telefoni yonib qolar. Men senga aytgandim, xotin, shoshilmagandim. Mana, yo'q joydan sherik bo'lib qolding. Dadasi, meni qo'rqitmang. O'ylamay ish qilganingdan keyin shunaqa qo'rqib o'tirasan. Pul topish mana oqibati. Balki hammasi yaxshidir. Biz bekorga xavotir olayotgandirmiz. Bo'pti. Dugoningga tez-tez qo'ng'iroq qilgin. Top dugoningni. Xo'p. Uf. Ish qilib. Men o'ylagan narsa bo'lmasin de. Hoyjon, keldingmi qizim? Ha, keldim. Sizga nima bo'ldi? Singlingni o'ylayverib. Yuragim yomon bo'lib qoldi, qizim. Voy, oyjonim, axir sizga aytdim-ku, singlim yaxshi. Hadib o'ylayvermang. Bundan ham yomonlashib qolishingiz mumkin. Axir singling bizga umuman qo'ng'iroq qilmadi-ku. Telefonga termilib o'tiribman. Bo'ldi, oyjon. Yuring. Sizni men o'zim bilan olib ketaman. Yo'q qizim. Singling kelib qolsa, men uyda yo'q bo'lib qolsa, meni qidirib qoladi-da. U kelsa albatta xabar beradi. Men bilan keta qoling. Yo'q. Menga xarimni mana shu uyda kutaman. Men sizdan xavotir olib olaman-ku unda. Xavotir olma qizim. Men baribir sen bilan keta olmayman. Xo'p. Ovqatlanmadingizmi o'zi? Yo'q hali. Agar sen shoshmayotgan bo'lsang, birorta suyuq ovqat qilib berarsan. Xo'p, oyjon. O'zim sizga hozir shiringina qilib maslaba qilib beraman. Yaxshi bo'ladi, qizim. Bo'lmasam, siz yotib dam oling. Ovqat pishishi bilan o'zim sizni uyg'otaman. Faqat Hadib seni moylavermang. U yaxshi yuribdi. Siz uxlang, biroz damingizni oling. Xo'p, qizim. Gulnoza! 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 Voy opajon. Assalomu alaykum opa.
O menga qara. Qizim qani? Voy, opajon. Axir men sizga aytdim-ku, qizingiz yaxshi. Xorijda ishlab yuribdi. Menga rostini ayt. Qizimni kimga sotding? Opajon, o'zingizni bosing. Qizingiz yaxshi. U necha oy bo'ldi? Qizimdan umuman dari yo'q. Qizim qayerdaligini sen bilasan. Et, qizim qayerda? Men bilmayman, opajon. Nima? Bilmayman? Ey, o'zing bilmagan joyga meni qizimni jo'natdingmi? Menga qara. Agar qizim topilmasa, yo'q qizimga bir nima bo'lsa, men seni qamataman. Ko'rasan. Dildora opa. Onasi tinchlikmi? Hozir Dildora opa chiqib menga tahdid qildilar. Nimaga tahdid qiladi? Qizidan darak yo'q ekan. Shunga hozir seni qamataman deb rosa janjal qildilar. Ey xudoyim, boshimizda shu kunlar ham bormidi? Endi nima qilaman dadasi? Alo. Assalomu alaykum. Ha, men Gulnozaman. Hani de pana qizlari. Nima gap o'zi tinchlikmi? Nima? Bo'lishi mumkin emas. Hammasi meni deb bo'ldi. Nima bo'ldi, Gulnoz? Oyimdan ayrilib qoldim. Xudoyim. O'zing. Assalomu alaykum. Kelinglar xizmat. Assalomu alaykum. Bu Mirzayevlar xonadonimi? Ha, nima gap, tinchlikmi? Mirzayeva Gulnozani ustilaridan shikoyat tushgan. Nima? Tinchlikmi? Mirzayeva Gulnoza siz bo'lasizmi? Ha, men. Biz bilan yurishingizga to'g'ri keladi. Siz ustingizdan shikoyat tushgan. Nadasi? Men ham sizlar bilan boraman. Faqat kiyimlarimizni almashtira olaylik. Mayli, unda tez chiqinglar. Biz sizlarni shu yerda kutamiz. Hammasiga o'zim aybdorman. Xotinimni nima ish bilan shug'ullanayotganiga qiziqmadim. Mani endi xotinim qamaldi. Qaynisinglim chet elda yomonlarning qo'liga tushib qoldi. Ey xudoyim.